Assalamualaikum. Elektromobil, minivan, Dongfeng avtomobili sotiladi. O'rindiqlar soni 10 kishilik. Bitta zaryadka bilan 410 km masofa bosadi. Orqa privod. Bu elektromobilga batareyasi uchun 5 yil, motori uchun 3 yil garantiya beriladi va kontrollerga 2 yil garantiyasi bor. Ya'ni o'sha garantiya vaqtida buzilib qoladigan bo'lsa, sozlab berish yoki almashtirib berish bepul. Narxi 38 ming dollar aytilyapti. 2020-yil ishlab chiqarilgan yangi elektromobil. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 877 94 83.